Alaykum, qizlar. Bugun Xitoydan yana bir zakazimiz keldi. Agar kimda kim Xitoydan zakaz urmoqchi bo'lsa, bemalol zakaz urishlari mumkin. O'zbekistondan 2-3 barobar arzon olasizlar. Hozir buni ochamiz. Och, qizim. Bu tomondan. Agar kimda kim o'rganmoqchi bo'lsa, pulli kurslarim ham bor, o'rgataman Xitoydan zakaz urishni. Hozir bu ham zakazga kelgan, ham sotuvga ham kelgan. Buni Uzum marketda sotamiz, xudo xohlasa. Uzum marketdan xarid qilishingiz ham mumkin, qo'limdan xarid qilishingiz ham mumkin. Bu korsetlarimiz ozdiradi qornimizni. 2-3 barobarga razmerni kichraytirib beradi, qizlar. Juda ham zo'r korsetlar, qizlar. Razmerlari bor. Hozircha bu qora rangini olib kelganman. Oq rangi ham bor, qizlar. Buni ichida hozir bizada 60 ta korset bor. Bitta bu bilan buni ichida 60 ta korsetimiz bor, qizlar. Bemalol aloqaga chiqib zakaz qilishinglar mumkin.